Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz ishqibozlari. Sizlar bilan yana Biolog Uz kanali. Kanalimiz sizlarga qiziqarli ma'lumotlarni berishda davom etadi. Telegram kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Manzilini video ostida qoldiraman. Oddiy gulqo'rg'onli o'simliklar: lola, chuchmomo, gulsafsar, anjir, allep jo'xorisi, g'umay, anzur piyozi, arpa, baliq ko'z, bambuk, bosh piyoz, boychechak, bug'doy, cherkez, cho'chqa quloq, piyoz, cho'g'on, dona sho'r, ebalak, gulpiyoz, xolmon, ismaloq, itsigak, izen, javdar, keyrauk, lavlagi, madar, piyoz, matur, makka jo'xori, nor, piyoz, olg'i, oq jo'xori, oshanim piyozi, piyozli arpa, piskon piyozi, qo'shbarg piyoz, qum piyoz, quyon, qilqon arpa, quyonjun, rezavor ismaloq, sag'an, saksovul, sarimsoq piyoz, savag'ich, shirin ajriq, sho'rak, sholi, suvorov piyozi, taktak, tereskin, turkiston ismalog'i. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va bizdan uzoqlashmang.